Boshlang'ich ta'lim o'qituvchisining kompetentligini shakllantirishda o'qitish metodlari. Reja. Boshlang'ich ta'limda o'qituvchining roli va kompetentligining ahamiyati. Pedagogik va psixologik kompetentlik. Kompetentlikni shakllantirishda o'qitish metodlarining o'rni. Boshlang'ich ta'limda o'qituvchining roli. Ta'lim jarayonida muhim olim. O'qituvchining roli. Boshlang'ich ta'limda o'qituvchi bilim berish jarayonida o'quvchilarning ruhiy va jismoniy rivojlanishini ta'minlaydigan muhim shaxsdir. Ta'lim jarayonida o'quvchilarning qiziqishini oshiradi, ularning fikrlash qobiliyatini rivojlantiradi va ijtimoiy ko'nikmalarni mustahkamlaydi. Pedagogik yondashuv. O'qituvchilar pedagogik yondashuvlar yordamida o'quvchilarning individual ehtiyojlarini inobatga olib, ta'lim sifatini oshirishga erishadilar. O'qituvchi kompetentligi o'quvchilarga ta'sir qilishdagi ahamiyati. Birinchisi, o'qituvchining roli. O'qituvchi o'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Ular o'quv jarayonini samimiy va qiziqarli qiladi. Kompetentlikning ta'siri. O'qituvchi kompetentligi o'quvchilarga ta'sir qilib, ularning o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi va o'zgarishga bo'lgan qiziqishni rivojlantiradi. Ta'lim sifatini oshirish. O'qituvchilarning kompetentligi ta'lim sifatini yaxshilaydi. Bu o'quvchilarning muvaffaqiyatli o'qishi va ijtimoiy hayotda faol ishtirok etishini ta'minlaydi. Innovatsion metodlar. Innovatsion o'qitish metodlari o'qituvchilarning kompetentligini oshirib, o'quvchilarning faol ishtirokini kuchaytiradi va ta'lim jarayonida yanada samarali qiladi. Ta'lim sifatini oshirishda o'qituvchining kompetentligini rivojlantirish yo'llari. O'qituvchilarni tayyorlash. O'qituvchilarni zamonaviy metodlar va pedagogik strategiyalar asosida tayyorlash ta'lim sifatini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Davomiy ta'lim. O'qituvchilar uchun muntazam ravishda davomiy ta'lim dasturlari tashkil etish ularning kompetentliklarini doimiy ravishda oshirish imkonini beradi. Innovatsion texnologiyalar. Ta'lim jarayonida innovatsion texnologiyalarni qo'llash orqali o'qituvchilar o'z pedagogik yondashuvlarini yangilash va takomillashtirishlari mumkin. Hamkorlik va tajriba. O'qituvchilar orasida hamkorlik va tajriba almashish orqali ta'lim sifatini oshirish uchun yangi g'oyalar va usullar o'rganiladi. Boshlang'ich ta'limda pedagogik kompetentlikning asosiy tamoyillari. Pedagogik mahorat. Boshlang'ich ta'limda pedagogik mahorat o'qituvchilarning ta'lim jarayonini samarali tashkil etishga yordam beradi, o'quvchilarning ehtiyojlarini tushunishga asoslanadi. O'qitish strategiyalari. Innovatsion o'qitish strategiyalari, masalan, muammoni yechish va hamkorlikda o'qitish, o'qituvchilarning kompetentligini oshirish va o'quvchilarning faolligini ta'minlaydi. Shaxsiy yondashuv. Har bir o'quvchining individual xususiyatlarini inobatga olish o'qituvchining pedagogik kompetentligini kuchaytiradi va ta'lim sifatini yaxshilaydi. O'qituvchilarda psixologik kompetentlikni rivojlantirish usullari. Psixologik tahlil. O'qituvchilar psixologik tahlil usullarini qo'llash orqali o'quvchilarning hissiy holati va motivatsiyasini yaxshiroq tushunishlari mumkin. O'quvchilar bilan aloqa. O'qituvchilar samarali aloqa usullarini o'rganib, o'quvchilar bilan mustahkam munosabatlar o'rnatishi va ularning ehtiyojlarini aniqlashi zarur. Stressni boshqarish. O'qituvchilar stressni boshqarish strategiyalarini o'zlashtirib, o'z salomatligini saqlash va ta'lim jarayonida samaradorligini oshirish mumkin. Pedagogik va psixologik kompetentlik o'rtasidagi bog'liqlik va ta'sir. Pedagogik kompetentlik o'qituvchining ta'lim jarayonidagi bilim va ko'nikmalarini ifodalaydi. Bu esa o'quvchilarga samarali ta'sir ko'rsatishi uchun zarurdir. Psixologik kompetentlik o'qituvchining o'quvchilarni tushunishi va ularga mos yondashish qobiliyatini shakllantiradi. Bu ta'limda ijobiy muhit yaratadi. Bog'liqlik va ta'sir. Pedagogik va psixologik kompetentlik o'rtasidagi bog'liqlik o'qituvchining ta'lim jarayonida muvaffaqiyatli bo'lishi uchun muhim rol o'ynaydi. O'quvchilarga motivatsiya beradi. Kompetentlikni shakllantirishda innovatsion o'qitish metodlarining roli. Innovatsion o'qitish metodlari, masalan, loyiha asosidagi o'qitish va gamifikatsiya o'qituvchilarning kompetentligini shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Amaliy tajriba. O'qituvchilar amaliy tajribalar orqali nazariy bilimlarni qo'llab, o'quvchilarning qiziqishini oshirib, ularga chuqurroq o'rganish imkonini beradi. O'zgaruvchan yondashuv. Innovatsion yondashuvlar, masalan, muammoli o'qitish, o'qituvchilarni har bir o'quvchining ehtiyojlariga moslashtirishga yordam beradi, natijada kompetentlik oshadi. Pedagogik strategiyalar va psixologik yondashuvlar. O'qituvchilar uchun qo'llanma. Pedagogik strategiyalar o'qituvchilarga ta'lim jarayonini samarali tashkil etishga yordam beradi, o'quvchilarning qiziqishini va motivatsiyasini oshirishda muhim rol o'ynaydi. Psixologik yondashuvlar o'qituvchilarga o'quvchilarning ehtiyojlarini tushunishga yordam beradi, bu esa o'zaro munosabatlarni kuchaytiradi va ta'lim sifatini oshiradi.
O'qituvchilar uchun qo'llanma samarali pedagogik va psixologik usullarni o'z ichiga oladi. Bular o'qituvchi va o'quvchi o'rtasidagi aloqa va hamkorlikni rivojlantiradi. O'qitish metodlarining ta'lim jarayonida kompetentlikni oshirishdagi ahamiyati. O'qitish metodlari o'qituvchilarning ta'lim jarayonida kompetentligini oshirishda asosiy vosita hisoblanadi, chunki ular o'quvchilarga ta'sir ko'rsatadi. Innovatsion yondashuvlar. Innovatsion o'qitish metodlari o'qituvchilarga yangi pedagogik strategiyalarni qo'llash imkonini beradi. Bu esa o'quv jarayonini yanada samarali qiladi. Amaliyotga asoslangan o'qitish metodlari o'qituvchilarga nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash orqali o'quvchilarning kompetentligini oshirishda yordam beradi. Shaxsiy yondashuv har bir o'quvchining individual ehtiyojlariga mos yondashuv o'qitish kompetentligini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Xulosa: pedagogik va psixologik yondashuv. Pedagogik va psixologik kompetentlik o'rtasidagi bog'liqlik o'qituvchilarning ta'lim jarayonida muvaffaqiyatli bo'lishi uchun muhimdir. O'quvchilarga motivatsiya beradi.